Buxoro viloyati hokimi Botir Zaripov yuksak mukofotga sazovor bo'lganlarni samimiy muborakbod etarkan, davlatimiz milliy siyosatining eng muhim ustuvor yo'nalishlaridan biri barcha millatlarning ravnaqi uchun teng sharoit va imkoniyatlar yaratish, millatlararo munosabatlarni uyg'unlashtirish ekanligini alohida e'tirof etdi. Oxirgi 5 yilning o'zida mamlakatimizda sohaga oid O'zbekiston Respublikasining bitta qonuni, prezidentimizning 6 farmonlari va 7 qarorlari, vazirlar mahkamasining 8 qarori va 5 farmoyishi qabul qilindi. Shundan so'ng davlatimiz rahbarining 2022-29-iyuldagi Xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan bir guruh faollarni mukofotlash to'g'risidagi farmoni bilan taqdirlangan hamyurtlarimizga davlat mukofotlari va Xalqlar do'stligi ko'krak nishoni tantanali topshirildi. Наша страна, она помогает реализовываться людям вне зависимости от национальности. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие доказательство тому, что каждый человек, независимо от вероисповедания, национальности, имеет возможность реализоваться как в карьере, как в бизнесе, как в обучении. Это и есть наше самое большое достижение. Marosimda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi raisining maslahatchisi G'ayratulla Shukurov ishtirok etdi.